Men satirik yazgıcı bırak bazı bir sözlerini etamıgan fikirlerimni nazm bilen ifadelaydigan odatim bor. Shunday shaklda yozilgan bir qancha she'rlarimni hozir sizlarga o'qib berayim. Yazgıcı haq deganga bir boyvachining aytganlari. Men hayronman yazgıcı haq deganga. Sanaydiken özlerini ulug' deb o'tkazarkan hayotini voy tova yezib sizib etib doim quruq gap. Bu zamonning qizig'i pul maishat, puli bor bey, puli yo'q qul bilganga. Mushuningmi bilmaydigan farqiga aql yo'qkan bu yazg'uvchi deganda. Bo'lsa agar aqli o'sha joyida yurarmidi oq qog'ozni qoralab, kitobini sotarmidi uyalmay, nazir chiroq to'y to'kunni oralab. Nimasiga maqtanudi bilmayman, hattoki yo'q bir ishiga mingidek. Yo'l yurudi avtobusga esilib, kiyimi yo'q, tuzgarak kiygidek. Qo'rg'ilaring egiludi so'zga, ular kimken biz tug'anda degidek. Men mallakni kim qo'yibdi ularga, fangisi yo'q bir kavob ip yegidek. Kömüçi may bo'lmasmidi bu haqning, yursa agar mendaklarni agishib, nima foyda topadigan bilmayman, bizdaklarning ishlariga kaplashib. Puli borning yo'llari bor, shunga biz yarishidi tukazakmi o'ziga. Kimga dod deb borgidek agarda qo'llarimni tiqib olsam ko'ziga. Otangmi pul, onangmi pul, zaman bu. Qo'lim yeter agar so'zsam qayoqqa. Tushunmayman yazg'uvchi haq deganga, kitob yozib erisharmish otoqqa. Bu yazg'uvchi haq deganning turg'anlar ahmoqlarning ahmoqlari o'xshaydi. Ahli ho'shin mitta qurut yak ketgan ziyolining saymoqlari o'xshaydi. Shuning uchun yazg'uvchini ko'rgandaklar bo'p qolaman sarangni. Arzimaydi yana so'zda bu haqda mushiyada to'xtatman parangni. Mening deganim bunu so'zni anglab qaling boyvachcha. Yazg'uvchilar ko'z qulig'i zamonning xor bo'lsa-mu quli bo'lmas hech qachon pul amallik sizga o'xshash shamon. Qo'saq kepi bo'lib ketmasin. Uyg'ur degan ulug' millat azaldan o'ylab topgan ko'tak harvu o'g'aqni kashf qilgan yana sirka lozijon girdi to'g'ach aytgan joyga qo'ymoqni. Yani desak og'izlarni to'ldirib, yalaylaymiz mantlarni bo'ldirib, ko'k cho'shira bizda bor, yo'q o'zgida maqtanishga arzar og'iz to'ldirib. Tamoq bilan o'ra bizning bastimiz, shunga deymiz tamoq bizning faxrimiz. Ey yaronlar bayqang, bizni do'rishib, poq qo'saq bo'lib ketishmasin naslimiz. Gullanarmi bu millat degan? Maqtanimiz millatimizdan, bu hammaga o'rtak iftixor. Harakat qilib yurimiz hamon, yo'llarimiz bo'lsin deb ravon. Shunga kimdi o'qimisimi, yezilimiz geztimizga millatparvar deymiz maqtanib, hassi ko'p, hassi deb izzitimizga. Kitob jurnal qilganda taklif, ishi bo'lsa uni olmoqlik, tuturuqqa kerak desimi, inson ekan deymiz yaramliq. Kimdir olsa abonementni, teatrga bir emas qo'shlab, kelmasimi qo'yilimlarga yaşa deymiz uni alqishlab. Ya amroq bo'p ketdi sangan. Qiziqmaymiz sabosi bilan, shuni qilsak hujam ko'rsinga. Gullanarmi bu millat degan.